Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi tank modelimizni Toshkentning Ohangaroniga yuboryapmiz. Akamizga shu model ma'qul kelgan ekan. Xo'p, parametrlarini aytadigan bo'lsak, bu tank modeli akkumulyatorlari 5 talik. Xo'p, 20 ga 12 dan bo'ladi. Xo'p, bu yerda motorlari 500 wattlik bo'ladi. Uni ham ko'rsatib o'taman. Mana akalar. Motorlari 500 wattlik. Xudo xolasa bitta zaryad bilan 40-60 km o'rtasida masofa bosib o'tadi. Mana tog'a hozir ishlatishini ham ko'rsatib beraman. Bismillah. Tablolari ham juda ham chiroyli holatda. Hozir parkovkada. Tormozni bitta bossak, parkovkadan chiqadi. 3 ta skorslik, bu yerda mana parkovkasi, signal, poворотlari. Mana bu yerda buni bu yerga qattiq tiqsangiz o'zi kiradi. Mana bu tarafi. Oldi farasi. Mana bu holatda tezligi 50 km soatiga bu yerda telefon qo'yib zaryad qilib ketsangiz bo'ladi. Pastavkalar bor. Qaranglar, hozir tezligini ko'ramiz. Ya'ni 3-chi ko'rishda. Mana 50 km tezlikda yuryapti. Motor kuchliligini hisobiga siltab o'ryapti skuterni. Orqa taraflari mana bunday ko'rinishda. Xo'p, azizlar, mana bu yerda hozir barcha turdagi skuter, veloskuter hamda velosipedlarimiz bor. Agarda sizlarga ham kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz.